Prezident Shavkat Mirziyoyev Namangan viloyati 3 tumandagi Qumtepa yoshlar kichik sanoat zonasida bo'ldi. Mahallalarda shakllangan kasb hunarlarini rivojlantirib, driverga aylantirish, shu orqali aholi bandligi va daromadlarini oshirish davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. 3 tumandagi Qumtepa, Dehqon, Balandariq va Jidakepa mahallalarida temirchilik shunday yo'nalish. Davlat rahbari bu yerda ishlab chiqarish jarayonini ko'zdan kechirdi. Temirchi hunarmandlar bilan suhbatlashdi. Hozirda darvozalar, kachelar, so'rlar 20 xildan oshiq turdagi mahsulotlar ishlab chiqaramiz. Talab bormi bozorda? Talab o'ta ko'p. Ishonsangiz, ulgurib yetkazib bo'lmayapti bu zakazlarni. Kerak bo'lsa Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonlarga eksport qilyapti. Zakazlar bo'lyapti. Zakazlar bo'lyapti. Ularni borib shu joylarda borib o'rnat berib kelyapmiz shu mahsulotlarimizni. Hozircha bozorimiz shaqqon. Hozirda 7 nafar ishchim bor. Ularni 3 nafari o'zimga o'xshab chet elda qiynalib ishlab kelgan migrant bolalar. Ularni o'zim kelganman. Siz qayerda ishlagansiz? Qozog'iston Respublikasida 6 yil davomida qurilish sohasida ishlab kelganman. Hozirda tadbirkorlikni boshlab, hozir migrant bolalarni o'zimni hali tengqurlarimni ish bilan ta'minlash maqsadida hozir joylarimni yana ham kengaytirish maqsadim bor. Ishchilarimni 10-15 nafargacha chiqargim bor. Maqsadim ham shu. Bu hunarda 4 yil oldin o'sha maktabda o'qib yurgan davrimizda o'qishdan chiqib, mahallamizda o'sha korxona sex bo'lardi, darvoza sex. O'sha yerda shogird vazifasida o'z ishimni boshlaganman. Hozirda ustalik darajasiga yetib chiqdim. Menga aytishdiki, eng zo'r ustalardan bittasi deyishdi. Ha, ushbu sanoat zonasida men masterman. Kerak bo'lsa tadbirkorlarimiz meni qo'limni bo'shashini kutib turishadi. So'nggi ishlovini biz beramiz. Bu yoqchining vazifasi o'sha qilingan barcha ishlarni eng oxiri so'ngini namunasini o'sha ko'rsatib berish, klientga yoqish yoqmasligi ham bizga bog'liq. Menga ishlari bo'yicha shu yerda eng ko'p daromad qiladigan bola ham shu Ilhomjon deyishdi. Ha, albatta shunday. Şey, biz ishlagan ishimizga haq to'lashadi bizda. Qanchalik bizda mana shu yangilik chiqarib, o'z ustimizda ishlab biz ishlasak oylik olaveramiz. Ishlasak oyligimizga qo'shilaveradi. Prezident mutasaddilarga sanoat zonasi maydonidan samarali foydalanish, yoshlarni va ishsiz fuqarolarni hunarga jalb etish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Shu yerda mahallabay ishlash orqali ishsizlikni kamaytirish bo'yicha vazifalar muhokama qilindi.